O'zbekistonning jazirama kunlarida tanangizni yayratadigan qurtoba taomini albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. Ishimizni qo'y yoki mol go'shtini ziravorlar bilan yumshoqqina qilib pishirib olishdan boshlaymiz. Yog'liqqina qurtlarni esa 5-10 daqiqaga suvga ivitib qo'yib, keyin esa blenderda yaxshilab maydalab olamiz. Ana endi taomga ko'rk beradigan ko'katlar, pomidor, bodring, piyoz va ozginagina achchiq garmdorini to'g'rab aralashtirib olamiz. O'zim pishirdim deb maqtana olmayman, lekin shaxsan o'zim sotib olgan qatlama nonlarini birinchi bo'lib tarelkaga maydalab olamiz. Keyin esa nordongina qurt va suv aralashmasini quyib, ustidan ozgina yog'da qovurilgan piyoz, sabzavotlar va yumshoqqina pishgan go'shtimizni terib chiqamiz. Bu taomni albatta tayyorlab ko'ring. Sizga yoqishi aniq, bizga esa yoqimli ishtaha.